Boshimizda og'riq, qulog'imizda shang'ildi bilan keluvdik. Boshimizda og'riq, qulog'imizda shang'ildi bilan keluvdik. Yaxshi, qulog'imning nimalari ham pasaydi, shang'illar ham, boshdagi og'riqlar ham yaxshilandi. Barcha yerlarimiz og'riqlar to'xtab, yaxshi dam oldik. Dam olishga juda ham yaxshi yer ekan, ajoyib. Qizlarimiz ham beminnat yaxshi ishlab turibdi. Medsestralari, Shoira qizimiz bor. Keyin fizioterapiyadagi qizlar ham juda ham yaxshi. 4 mahal ovqati bor. Dam olishlar juda ham yaxshi. Ukollarni vaqtida beradilar. Plyus tomonlar vaqtida ukolni yaxshi qiladilar. Vaqtida keladilar, tez-tez xabar olib turadilar. Qayeringiz og'rib turibdi, qayeringiz nima beryapti, shikoyat bor qayeringizdan, hammasidan xabar olib, tez-tez xabarlashib turadi o'zlari qizlarning. Birisi bo'lmasa birisi tez-tez kelib turadilar hammasi. Ozgina bo'lsa ham emas, yaxshi davo topdik, ajoyib, ajoyib davo topdik.